2011 yılında bende kanlı diyabet kesinlikle anıklandı. Davranıp durdum, sorumluluğum tasarruf kursattı ve 2021 yılında gemodialize kırdım. Zangiota'da gemodialize oldum, 2 oy 3 yılda böldüm. Bundan ki şahar markezgeti gemodialize oldum. Olduğun şaharga borgen paytımızda 1 saat yılda boruş, keyin 4 saat gemodialize, yani kayıtışka 1 saat, 6 saat, yüzde çarçardık. Inson hayoti bir lahzada, kasallikgacha va undan keyingi ikki davrga bo'linib ketishi mumkin. Birgina tashxis sabab kishi hayotidagi eng yorqin lahzalar soniyada, xuddi kinofilmdagi kabi ko'z o'ngidan o'tadi. Bemor uchun navbatdagi muolajaning tugashi quvonchga, tibbiyot xodimining shirin so'zi umidga, yaqinlar ko'zidagi mehr madadga, dori-darmon, tibbiy muolajalar yashash uchun kurash usuliga aylanadi. Tan sihatligining ulkan boylik ekanini soatlab gemodializ muolajasini olishga majbur bo'layotgan bemorlar yaxshi anglashadi. Endi ular ortiqcha ovoragarchiliksiz hayot uchun zarur bo'lgan tibbiy xizmatdan bahramand bo'lishlari mumkin. 18-18 qizil tepamizda dializ olayotgan bemor bu 6 ta apparatimiz bor. Bir martaga 6 ta kasalni gemodializ qilamiz. Navbat ham kutish bo'lmaydi. Dializ olgandan keyin ahvol ancha yengillashadi, chunki organizmdagi o'sha buyrakning vazifasini bajarib beradi bu apparatimiz. Zaharni tozalagandan keyin bemorlarimiz yengil bo'ladi. Har bitta bemorimizga bitta dializ seansi o'tkazishimizga 870 ming atrofida davlatimiz tarafidan shu mablag' pul ajratilgan. Hozircha 7 oylik zaxiramiz bor. Bemor uchun shifo maskani, najot manzili bo'lsa, tibbiyot xodimlari sog'ayishga umid bag'ishlaydigan yaqinlardek go'yo. Salomatligi davomiy muolajaga bog'liq bo'lgan inson uchun vaqt, masofa, yillar hammasi ahamiyatga ega. O'z vaqtida ko'rsatilgan sifatli tibbiy xizmat sog'lom hayotga qaytishga kafolatidir. Qiziltepa tumanida gemodializ muolajasini olish imkonining mavjudligi bemorlar va yaqinlariga qulaylik yaratdi. Shifokorlar tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, qandli diabet hamda qon bosimining ko'tarilishi yoki tushishi surunkali buyrak yetishmovchiligiga sabab bo'lishi mumkin va surunkali buyrak yetishmovchiligining aynan og'ir darajasida tibbiyot xodimlari tomonidan gemodializ muolajasi tavsiya etiladi. Bugungi kunda Qiziltepa tumanida 18 nafar bemor ana shunday doimiy gemodializ muolajalariga muhtoj. 2021 yilda surunkali kasalliklar shifoxonasida ana gemodializ bo'limining tashkil etilishi bemorlarning uzog'ini yaqin qilish hamda ularni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlashda muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Germaniyadan keltirilgan zamonaviy uskunalar yordamida bugungi kunda malakali tibbiyot xodimlari bemorlarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishmoqda. Qiziltepa tuman tibbiyot birlashmasi tarkibida 12 ta oilaviy poliklinika, 5 ta oilaviy shifoxonalik punkti, 1 ta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, 1 ta markaziy shifoxona tarkibida somatik kasalliklar shifoxonasi mavjud. Tumanimiz aholisi hozirda 157,754 nafarni tashkil qilmoqda. Tuman tibbiyot birlashmasida 260 nafar shifokor va 2355 nafar o'rta tibbiy xodim, ya'ni hamshiralar faoliyat yuritib kelmoqda. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi ko'magida sharoiti og'ir chekka hududlardan boshlab, ya'ni Yangi hayot, mana hammaga o'rta cho'l nomi bilan tanish, G'amxo'r, Gulbog', Xomrabot va boshqa mahallalardan boshlab chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar tashkil qilindi. Bunda maxsus avtotransportlarda UZI, EKG, rentgen, laboratoriya uskunalari mavjud bo'lib, 32 mingdan ortiq aholi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Barcha tibbiyot muassasalarida sog'lom turmush tarziga rioya qilish, 5000 qadam aksiyalari Sog'lom va to'g'ri ovqatlanish, zararli illatlarga qarshi kurash bo'yicha tadbirlar tashkil qilindi. Tuman markaziy shifoxonasining byudjetdan tashqari koykaga aylantirilishi belgilangan 10% qismini byudjetda qoldirish hisobiga tor ixtisosligidagi, ya'ni nevrologiya, kardiologiya, endokrinologiya, terapiya koykalari oshirildi. Aholining muhtoj qatlamini 2022 yil aprel oyida 30 dona aravacha, 25 tona eshitish moslamasi, 5 tona hassa, 4 juft qo'l tutayoq, 3 tona ko'zi ojizlar hassasi, 5 tona yurish moslamasi va 1 dona tirsakli hassa bilan ta'minlandi va bu vositalarga mahalliy byudjet hisobidan 83 million so'm ajratildi.
Tibbiyotda to'g'ri tashxis qo'yish davolashning yarmi demak. Bunda laboratoriya tahlillarining o'rni ahamiyatli. Tuman tibbiyot birlashmasi tarkibidagi davolash muassasalarining zamonaviy laboratoriya jihozlari bilan ta'minlangani hududda xastaliklarning oldini olish, erta aniqlash va samarali davolash imkonini beryapti. Shifoxonada virusologiya laboratoriyasi tashkil etilib, Germaniyadan keltirilgan zamonaviy laboratoriya jihozlari bilan ta'minlandi. Bugungi kunda PCR tahlillari amalga oshiriladi, xususan gepatitning BC turi, torch infeksiyalar hamda OIF infeksiyasini ham aniqlash imkoniyati mavjud. 40 ga yaqin klinik hamda virusologik laboratoriya tekshiruvlari amalga oshiriladi. Bu esa bemorlarning tuman markaziga yoki xususiy shifo maskanlariga borib, ortiqcha mablag' sarflamaslikka imkon yaratyapti. So'nggi rusumdagi laboratoriya jihozlari yordamida tahlil uchun ketadigan vaqtni qisqartirish, namunani bir vaqtning o'zida bir nechta ko'rsatkichlar bo'yicha tekshirish, avtomatlashtirilgan tizim yordamida yuqori aniqlikdagi tahlil natijasini olishga erishilmoqda. Ikkita laboratoriyamizda jami 11 nafar xodim faoliyat yuritib kelmoqda. Klinik tahlillar, biokimyoviy tahlillar, gematologik tahlillar bilan birgalikda 40 ga yaqin tahlillar o'tkaziladi. Klinik diagnostik laboratoriyamizda kuniga 60-70 ga yaqin tahlillarni olib boramiz. Oldingi uskunalarimizda vaqtimiz juda ham ko'p ketardi. Hozirda esa biokimik analizatorlarimiz yangi avlod analizatorlari hisoblanib, Xitoyda ishlab chiqarilgan, u bizlarga juda ham vaqtdan unumli foydalanish, vaqtini tejash imkoniyatini berdi. Tumandagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinika har doimgidan gavjum. Bu hudud ahlining o'z vaqtida tibbiy ko'rikdan o'tish, shifokordan zaruriy tavsiyani olishga intilishi, salomatligiga befarq emasligi natijasidir. Keyingi yillarda qiziltepaliklarning tibbiy madaniyati yanada oshdi. Bu aholiga soha vakillari tomonidan ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati yaxshilanib borayotgani, fuqarolar uchun qo'shimcha qulaylik yaratilayotgani mahsuli desak xato bo'lmaydi. Ko'p tarmoqli markaziy poliklinikamiz 300 qatnovga mo'ljallangan bo'lib, hozirda 150 mingdan ortiq aholiga xizmat qiladi. Ko'p tarmoqli markaziy poliklinikamiz negizida bolalar bo'limi tashkil etildi. Ko'p tarmoqli markaziy poliklinikamizda 60 dan ortiq oliy toifali shifokorlar xalqimizga xizmat ko'rsatishyapti. Poliklinika negizida 6 ta chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish uchun brigada tashkil qilingan bo'lib, shundan 3 tasi 0 yoshdan 18 yoshgacha bolalarni tibbiy ko'rikdan o'tkazyapti. 32 ming aholimizni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazdik. Tarmoqli markaziy poliklinikasi shu vaqtga qadar 10 o'rinli bo'lib, ertalab soat 8:00 dan 14:00 ga qadar fuqarolarga xizmat ko'rsatgan. Ayni paytda esa 20 o'rinli kunduzgi bo'limda 1 nafar malakali shifokor hamda 3 nafar hamshira faoliyat yuritmoqda hamda ertalab soat 8:00 dan kech soat 20:00 ga qadar bemorlar qabul qilinyapti. Shuningdek, 64 turdagi dori vositalari bepul tarqatilmoqda. Bu esa o'z navbatida bemorlarni moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash hamda ularga qulay bo'lgan vaqtda tibbiy muolajalarni olish imkonini yaratgani bilan e'tiborga molik. Sharoitlar yaxshi. Hamshiralar yaxshi, dorukollarimiz ham bepul olamiz. Ishdan keyin ham kelib bemalol olib ketaveramiz. Hamshiralar topolmay qolganimizda ham mana shu yerda kelib bemalol olib ketaveramiz. Vaqtida olyapmiz ukollarni yaxshi. Shifokorlarning ta'kidlashicha, kun tartibining noto'g'ri tashkil etilishi, o'z vaqtida ovqatlanmaslik, uyquning me'yorida bo'lmasligi, doimiy charchoq asab kasalliklariga sabab bo'lishi mumkin. O'z vaqtida to'g'ri tashxis qo'yish va samarali davo choralarini qo'llash orqali xastalik asoratlarining oldini olish mumkin.
Бүгінгі күнде бөлімде ахвалге көрсатылайотган тибби хизмат сифаты хақида маълумот берсеңіз. Беморларымыз бізден асосан асап касалликлар бойынша йотып дауланып кетепті. Реже асосда касалларымызга қарап дор дармулар ажыратып берилмоқта. Авалки бөлімларымызга мындай шарайыт йоқ иди. Флюатка эмас, өзімізге келапты көпчілік беморларымыз. Бүгінгі күнде шифокорлар, орта тибиёт ходимлари қай даражада өз устида ишляпти? Тошкентга ҳам бориб, малака ошириб келишяпти. Катта ҳамшираларимиз билим савиялари ўзгариб келяпти ҳозир. Беморларни моддий жиҳатдан қўллаб-квотлаш мақсадида дори-дармон таъминоти қандай йўлга қўйилган? Мана ана шу дори-дармонларимиз келган беморларимизнинг сонига қараб, реҷа асосида талабнома берилади. Шу талабномага қараб бизга дори ажратилади беморларимизга. Aholining uzog'ini yaqin mushkulni oson qilish maqsadida shuningdek mutaxassislarning malakasini oshirishga qaratilgan sa'y-harakatlar natijasida tuman tibbiyot birlashmasida yuqori texnologik murakkab jarrohlik amaliyotlari muvaffaqiyatli bajarilyapti. Tumandagi Oqmachit mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 21 oilaviy poliklinika hududdagi namunali tibbiyot muassasalaridan biri hisoblanadi. Uchta mahalla 9486 nafar aholiga xizmat ko'rsatadigan shifo maskanida 7 nafar shifokor, 38 nafar hamshira faoliyat yuritadi. 10 o'rinli statsionarda tibbiy muolajalarni qulay vaqtda olish imkoni yaratilgan. 16 nafar oila hamshiralari xonadonlarga biriktirilgan. Soha xodimlari tomonidan ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat sifati samarasi o'laroq hududda istiqomat qiluvchi aholi o'rtasida yurak-qon tomir kasalliklarining sezilarli darajada kamayishiga erishildi. Laboratoriya tahlillari ultratovush tekshiruvining aynan shifo maskanida amalga oshirilayotgani fuqarolarga yanada qulaylik yaratmoqda. Xalqimizga tibbiy xizmatni sifatini yaxshilash maqsadida aholi o'rtasida patronaj xizmatini takomillashtirdik. Olib borilayotgan mana so'rovnomalar, antropometrik